San'atning eng go'zal turlaridan biri bu so'zsiz qo'shiqdir. Oshufta qalblarga orom baxsh etuvchi ham bu qo'shiqdir. Jonli ijrodagi taronalar bilan sekin-asta muxlislar qalbiga kirib borayotgan, chidaganga chiqargan teleloyihasi dam olish kunlaringizda yana siz bilan hamroh. Ayni oqshom pallasida efir yuzini ko'rayotgan teleshoumizning bugungi mehmoni o'z muxlislariga ega bo'lgan taniqli ijodkordir. Demak, bugungi teleloyihamizda o'zining dilbar xonishlari bilan xalqimiz mehrini qozona olgan san'atkor vodiyimizning mashhur xonandalaridan biri Akmal Sadiqonov mehmon bo'ladi. Marhamat. Ish topmoq muammo o'xshasa o'ziga o'xshaydi o'zbek o'zbekka o'xshatish topmoq muammo o'xshasa o'ziga o'xshaydi o'zbek hayosi yo'q uning mehri bir daryoya dunyoda bolam Yaşaydı Özbek Kıyası yok onun Mehri bir deryaya Dünyada bolam deyip Yaşaydı Özbek Ketmon birda iymon bir qo'lida bilanchak bir qo'lda Qur'on bir yelkada ketmon birda iymon bir qo'lida bilanchak bir qo'lda Qur'on barchaga baravar bir oftob simoni yashnasin olam deb yashaydi o'zbek Barchaga baravar bir oftob simoni yashnasin olam deb yashaydi o'zbek Babalar kaysı yiğitlerden kem Mamaları tetik yüzge kirsem Babalar kaysı yiğitlerden kem Züriyatları bolsa bir havlu gecem Düşek yetmeyi tonunu Tüşeydi Özbek Züriyatlara borsa Bir havl gecem Tüşey yetmey tonunu Tüşeydi Özbek Muhammed kim buldin Kıyasın tapıp Okşasa Ozge Okşaydı Özbek Yalan şiir yazsan hem Bitingden öpüp Kem bolma bolam deyip tileydi özbek Yaman koşuq etsek hem Yaman koşuq etsek hem
betimizden öpüp kem bolma bolam deyip tileydi Özbek. Salam olaylar, salamat olaylar. Rahmat. Akmal aka, avvalambor ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Xushvaqt bo'linglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Muxlislarimizga ham, tele tomoshabinlarimizga ham assalomu alaykum deymiz ilohim. Tinch bo'lsin yurtimiz ilohim. Yaxshi kunlar bo'lsin. Kelayotgan har xil bunaqa narsalardan hech qachon bir nima deydi biz xalqimizga bir zarar yetmasin. İlohim. Sog'lik bo'lsin hamma uchun. Yurtimiz tinch bo'lsin. Taklif qilganlar uchun rahmat. Ruxsor televideniyasiga, rahbariyatiga va ijodkorlarga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sizga ham taklifimizni rad etmasdan jamoangiz bilan tashrif buyurganingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat. Akmalxon aka, sizga birinchi savolimiz. Ko'rsatuvimiz haqida qanaqa ma'lumotga egasiz? Kelishingizdan oldin ko'nglingizdan nimalar kechdi? Ko'rsatuvlaringiz haqida menimcha bu juda ham yosh ko'rsatuv, yaqindagina boshlandi, to'g'rimi? Albatta. Lekin shunga qaramasdan hali ozmuncha emas, ancha-muncha muxlislar orttirdi ko'rsatuvlaringiz. O'zi asli vodiyda bir nima deydi, porloq yulduz kabi Ruxsor telekanali bo'lsa, shu kanalda bir ajoyib bir ko'rsatuv. Kenjatoy loyihasi. Ha, Kenjatoy-u nima deydi, bir ildan oldinda ketayotgan ko'rsatuvlardan biri deb hisoblayman. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Maqtovlar uchun rahmat deymiz. Siz haqingizda gapiradigan bo'lsak, avvallari Akmal Sadaxonov deganda muxlislar ko'z o'ngida mo'ylovli hofiz gavdalanardi-da. Hozir vaqtlar o'tgandan so'ng Akmal Sadaxonovning imiji o'zgardi. Bu mo'ylovdan voz kechishga nima sabab bo'ldi o'zi? Endi bir kun kelib imij o'zgarishi aniq-da. Endi kimdadir masalan qarishga qarab ketsa imij bizda yana qanday yoshayishga. Albatta, to'g'rimi? O'z ta'sirini ko'rsatib, mana hozir avvalgidan yosh ko'rinadi. Nafaqat mo'ylov, mana pandemiya tufayli sochlarda ham oldirib olgandik, yana ancha o'sib ham qoldi. Hozir soch yo'q edi, lekin tagidan oldirib olgandim. 31 yil bo'pti oldirmaganimizga, mana oldirib oldim. Bu sizga qanaqadir ta'sir qilmadimi ko'chada odamlar tanimay qolib? Endi deyarli chiqmadik-da, uydan chiqmadik. Lekin mo'ylovda olganimda. Mo'ylovda. Undan haqiqatda tanimay qolishdi. Ko'p odam tanimasdan keyin tanib qolishdi. Bir joyga borsam ham qani oldin o'g'ni kutib olishardi-yu, bunday borsangiz tanimaysiz, kim ekan deb oddiy yaxshimisiz deb so'rashib turib, men gapirgandan keyin ovozdan tanidik deb ovozimdan tanib qolishdi. Demak, bugungi ko'rsatuvimizga qanday ijod mahsulotlaringizni tayyorlab keldingiz? Endi eski qo'shiqlarimiz ham bor repertuarimizda, keyin yangi qo'shiqlar bor. Nima deydi, albatta mana san'atkor sozandalarimiz bilan ham ancha tayyorgarlik ko'rib repetitsiya qildik. Bir qancha bilmayman, bir 10 kun 20 kun baribir ishlandi. Demak, bugun jonli ijrodagi Akmal Sadaxonovni asl go'zal taronalardan ko'rsatuv davomida bahramand bo'lar ekanmiz. Albatta, albatta. Hozir qaysi tarona bilan davom ettiramiz navbatda. Hozirgi ijro etgan qo'shig'im O'zbekiston xalq shoiri rahmatli Muhammad Yusuf qalamiga mansub. Mana O'zbek degan bu ham bir yangi qo'shiq edi. Chiroyli tarona ekan. Endi o'zi asli o'zbekda qabr nima qalbi keng millat yo'q deb o'ylayman. Qanchadan qancha misol mehmondo'st, mehnatkash, juda ajoyib xalq. Shuning uchun o'zim ham faxrlanaman o'zbek bo'lganligimdan. Endi qolaversa ustozlarimiz, ota-bobolarimizni qo'shiqlarini ham doim to'ylarda ijro qilib ishlatib turamiz, aytib turamiz. Menimcha bugun ham shu ustozlarning nimasidan birorta bir xalqona qo'shiqlardan bir kuylasak-da, keyin yana o'zimizning qo'shiqlarimizga o'tib ketamiz. Demak, maylimi? Qaysi qo'shiqdan boshlaymiz unda? Mana hozir nima deydi, Marg'ilonga yaqin turibmiz. Ustoz Ma'murjon Uzoqov qo'shiqlaridan bir dona aytsak, juda yaxshi bo'lardi. Albatta, bu sizni teleekranlar orqali tomosha qilayotgan muxlislarga qolaversa, mana jonli tarzda ijtimoiy tarmoqlarda kuzatayotgan muxlislarga ham birdek manzur bo'ladi degan umiddamiz. Demak, birgalikda tinglaymiz. Xalqimiz esa ustoz san'atkorni ijodiga, mahoratiga yana bir bor baho beradi. Marhamat. Ana. Kelib gulzorma. Keep
Thank you.
Kelgin Zuhra huzurunga qiynamagin mana yomon ishqing bilan kuyib yongan akmal kutar seni hamon Ey meni go'zalim meni orom jonim lola yuzli shirin so'zligim Seni tanha, kütemel seni tanha Lala yüzlü şirin sözlügüm Kütemel seni tanha, sevemel seni tanha Lala yüzlü şirin sözlügüm Lala yüzlü şirin sözlügüm Rahmat, Hakimal aka. Juda ham go'zal taronalar bilan mana ko'rsatuvimizni boshlab oldik. Hatto ijtimoiy tarmoqlarda anchayin faol bo'lib sizni kuzatayotgan muxlislaringizdan ham alangali salom bo'ldi. Ana shunday salomlardan biri mana Quvasoy shahridan Qurbonovlar oilasi alohida salom yo'lladi. Undan tashqari G'ijdivon shashliklari oshpazlar jamoasi ham sizga alohida. Buxorodan, G'ijdivondan. Buxorodanmi muxlislari? Albatta, sizni jonli kuzatib turganlar chet mamlakatlardagi musofirlardan ham salomlar bo'ldi. Hatto Tojikistondan ham sizga alangalik salomlarini yetkazib qo'yishimni so'raymiz. Tojikistondagi muxlislarimizga ham salom aytamiz. Qurbonovlar oilasiga ham tashakkurlarimizni bildiramiz. Ular ham juda ham bir san'at chinavanda insonlar. Rahmat, salomat bo'lishsin hammalariga rahmat. Rahmat deymiz. Endi sizga yana bir savolimiz. Qo'shiqchilikdan oldin sozanda bo'lganmisiz? Albatta. Shu haqida ozgina. Ha, oldin qanday cholg'u asboblari chalingan bizga qiziq-ku muxlislarga. Bayan degan cholg'u asbobda o'qiganman. Akkordeondalik boshqacharoqimday tuymacha bo'ladi. U qiyin asbob, juda qiyin. Hozirda bormi? Yo'q, bu yerda yo'q. Undan keyin mana shunaqa mana klavishlar bor, mana ionika deymiz o'zbek tilida. Shularni chalib o'zgarib ketgan. Chalib yurganman. Nimaga Murod aka degan ustozim bor, mani Sulaymonov. Murod akaning yonida ikkinchi ovoz, jo'ra ovoz bo'lib turib, ham sizlar chalib boshlaganman san'at yo'limda. Undan keyin mana qo'shiqchilikka o'tib ketdim. Juda ham yaxshi. Biz sizni yaxshi bilamiz. Bir vaqtlar Respublika telekanallarida anchayin faol bo'lgansiz, hatto uncha-muncha san'atkorlar Ana shu telekanallarda qo'shiqlarni aylantirishni orzu qilib niyatiga yeta olmagan. Lekin vaqtlar o'tib, ana shu estafetani boshqa san'atkorlarga berib qo'ydingiz. Ha, to'g'ri gapingiz. Chunki qandaydir ozgina bir to'xtalishga ham to'g'ri keldi. Keyin u davrlarda kanallarimiz bu darajada ko'p emas edi. Albatta. Kanallar ko'payib ketdi. Endi iqtisodiy muammolar baribir bunga sabab bo'ladi, ta'sir qiladi. Lekin xudoga shukr ijoddan to'xtaganimiz yo'q. Mana sizlar bor ekansizlar baxtimizga. Mana rivojlanyapmiz, yana xudoga shukr ijod qilyapmiz. Albatta, hozirda respublika va hududiy kanallarimiz ham ko'p. Bu menimcha katta imkoniyat bo'lsa kerak. Albatta. Haqiqatan hozir ushbu hamkasbimi savol o'rinli deb o'ylayman. Sababi ana shunday qiyin vaziyatda Akmal Sadixonov o'zini qo'shiqlarini aylantirdi. Telekanallarda efir yuziga chiqargani, lekin ayni paytda imkoniyat hamma yo'q bor. Telekanal qayerga borsa Akmal Sadixonovni yaxshi taniydi. Eshiklar ochiq. Ayni paytda mana biz chaqirmaguncha ko'rmading ancha telekanal. Ijodkor ozgina dangasa xalq bo'ladi, to'g'risi. Uni kimdir turkilab turish kerak. Mana sizlarga o'xshagan ijodkor ukalarimiz bizga dalda bo'ladi, turtki bo'ladi-da chaqirsanglar biz yana davom ettiraveramiz ijodni. Endi nafaqat bu muammo, boshqa tomondan ham endi oila, farzandlar katta bo'lishyapti. Unda o'zimiz ham ancha yosh edik. Lekin xudoga shukr. Hali
tegirmon ham navbati bilan dedi-yu, baribir yana aynalandi. Yoshlar ham chiqish kerak edi. Bitta faqat o'zimiz yoki men yo palonchi emas. Yoshlar ham chiqsin. Qarang, qancha san'at rivojlanyapti O'zbekistonda. Hozir mana chaqirsanglar keldim deyapsiz. Demak, o'tgan vaqt mobaynida kimdir chaqirmadimi Akmal Sadaxonovni? Suhbatga, tadbirlarga, mana Navo telekanali bilan hozir ham aloqadamiz. Ular hozir ham qo'shiqlarimizdan foydalanib turishadi. Sevimli kanaliga bir-ikki marta suhbatga chaqirishdi. Chaqirganda albatta boramiz. Boshqa kanallar ham chaqirishadi. Radio loyihalariga ham chaqirishgan. Albatta, albatta. Yaqindagina men to'g'ri aytyapsiz. Oriya Donoga borib keldik, jonimizni. O'sha ko'rdingizmi? Albatta. Bu yaxshi hamki, mana hozir internet tarmoqlari orqali bari muxlislar ko'rib, albatta. Adashmasam, o'tgan yil aynan shu vaqtlarda suhbat yozib olingan ekan. O'tgan yil bahormidi? Bahor payti. Ramazon oylarida. Ramazon so'ng, ana shu oylarda siz bilan suhbat bo'lgan ekan. Ana shu yerda muxlislaringizga va'da bergan ekansiz. Xudo xolasa, mana shu yil 2019-yil avgust oylariga kelib o'zimni jonli ijrodagi konsert dasturimni siz azizlarimizga, muxlislarimizga namoyish etaman degan ekansiz, lekin mana oradan 1 yil vaqt o'tibdi, konsert yo'q. To'g'ri. Bunga sabab amalga oshirilmagan. To'g'ri. Endi biz jonli ijroda mana har doim ham tayyormiz shu narsani, lekin buni o'ziga yarasha muammolari bor ekanda, masalan, konsert qilish uchun boshqa alohida hujjatlar qilish kerak ekan. O'sha o'zimizda ichki imkoniyat bo'lmay qoldi o'sha davrda. Lekin men aniq qiladigandim, men borib o'zimizni mana shu san'at saroyini borib gaplashib, Islom Karimov nomidagi teatr konsertini Muhammad Zohid bu tashabbus bilan ham chiqdi. Akmal aka, keling konsertingizni qilaylik dedi. Xo'p deb boshladik-ku, shu bilan keyin bir-ikkita muammolar bo'lib qoldi. Qanday sabab bo'ldi, sir bo'lmasa agar ayta olasizmi o'zi? Endi ochiqchasiga gapiradigan kuningiz bugun. Bunga erkin, samimiy ruhda o'z aytganingiz. Bu muxlislar uchun ham qiziq. Sizni konsertingizni orziqib kutgan insonlar bor. Ana shu savol balki ularni ham ichida qolib ketgandir. Nima uchun konsert? Lekin dasturimiz hozir ham tayyor, o'shanda ham tayyor edi. Ozgina mana aytdim, o'sha hujjat ishlari, o'sha litsenziya olish kerak bo'ldi. Shu paytda bunga misol konsertga alohida litsenziya olish kerak ekan. Keyin o'zimga alohida litsenziya olishim kerak ekan, xonandalarimga ham alohida litsenziya olish kerak. Demak, hujjatlar borasida mana shu uchun to'xtab turib, keyin to'ylar boshlanib ketib qolib, sezonga kirib ketib qoldik. To'g'risi vaqtimiz bo'lmay qoldi keyin. Chunki endi xalq xizmatidamiz. Bir qosh, bir ko'z yo'q deyman. Havas degan insonlar keladi, men oldin niyat qo'yganman deydi. Keling, unda ana shu muxlislarimizga bir imkon bersak-a, qahramon. Albatta, endi konsert amalga oshmay qopti. Keling, o'sha konsertga atalgan qo'shiqlaringizdan hozir bahramand bo'lsak. Aynan bizni ko'rsatuvda sizni sog'igan muxlislar uchun ana shu konsert dasturi uchun atalgan qo'shiqlar aynan bizni chidaganga chiqargan teleshouimizda Akmal Sadaxonovning muxlislariga taqdim etilsa, qo'l bo'ladi. Qo'l bo'ladi. Surayı sızı undan hal ahval
meni halim bilmaysiz ekan. Soraysiz u undan hol ahval. Meni halim bilmaysiz ekan. Sevishimni bilmaysiz ekan. Yuragingiz oqib ketsa ham ko'chamizga kelmaysiz ekan. Yuragingiz oqib ketsa ham ko'chamizga kelmaysiz ekan. Sevishimni bilmaysiz ekan. Davom etamiz. Gülmüding kayrılgeni, gümçemding dağıt açilgeni. Gülmüding, gülmüding kayrılgeni, Gümçem dindat açilgeni. Vadalar, vadalar şundak mı didat ölmeyi türüp ayrilgeni. Vadalar, vadalar şunda mı dida ölmeyi türüp ayrılgeni. Ha ayrıldım deyip yığlamen aman ya, ayrıldım deyip yığlamen aman ya. Ada bulduk aman ya, yine köylüm tıklamayın aman ya. Sizi de ada bulduk aman ya, yine köylüm tıklamayın aman ya. Neçün aman ya, tanrı bizni ayırdı aman ya. Birge bulmadık neçün aman ya, kimdir bizni ayırdı aman ya.
haydgil bizni unutsene aman yar Öl yakşı biz yaman aman yar Ah yara vay yara aman yar Öl yakşıdır biz yaman aman yar Ah yara vay yara aman yar Öl yakşıdır biz yaman aman yar Ah yara vay yara aman yar Öl yakşıdır biz yaman aman yar Ah yara vay yara aman yar Öl yakşıdır biz yaman aman yar Bolalar davom etamiz keyingi navbatdagi qo'shig'imiz. Marhamat. Dilberi bardağım Baharım sensin
Ali Barna. İctimai tarmoqlarni kuzatyapmiz. Albatta Tojikistondan mana Moskvadan Qirg'izistonda o'sha viloyatidan ham muxlislaringiz bor ekan. Quvasoliklar alohida sizga rahmat. Salom yo'llashyapti. Umumiylashtirib beraman chunki savollar juda ham ko'p kelyapti. Takliflar, ya'ni hozir ko'proq ana shu sizni mashhur taronalaringizdan biri Qiz bor uyda qo'shig'ini ko'pchilik muxlislar so'ragan. Ha, darvoqa sizni mashhurlikka erishishingizga ham shu qo'shiqingiz sabab bo'lgan, to'g'rimi? Albatta. Qandaydir ma'noda. Keyin bu qo'shiqingiz qaysidir kinofilmda ham soundtrack sifatida ishlatilgan ekan. Ishlatilgan. Endi qaysi film o'sha? U o'shandan kadr olib foydalanishgan. Hali nima bordi-yo, traktor minadigan qiz bo'lardi-yo, oilada o'g'li yo'q bo'lardi. Xurshida. Xurshida. Endi o'zi boshida birinchi bo'lib hali o'zbek elim o'yin o'yina toychog'am orqali xalq tanib borayotgan bo'lgan. Keyin shu qiz yo'g'ida degan she'r meni qo'limga tushib qolgan. Muhammad Yusuf O'zbekiston xalq shoiri qalamiga mansub. Endi o'ylaganman, qarasam haqiqatan bu oilada muammo bo'lishi mumkin. Ko'p oilalar endi yana o'g'il qiz tug'ib keldingmi yoki bormayman. Radomdan olib chiqqani, tug'ruxonaga bormayman degan uyda mojarolar. Ko'plab insonlar tirnoqqa zora, lekin qaysidir ona shu narsa menga ta'sir qilganda. Shuning uchun qiz yo'g'idani aytganmiz, lekin haqiqatda xalqqa manzur bo'lgan. Lekin Akmal aka eng ko'p tanqidga uchragan qo'shig'ingiz ham aynan mana shu tarona bo'lgan. Ha, tanqidlar qaysi menga hozir qo'ydingiz? Payg'ambarimiz o'g'li bo'lmagan deb yozgan Muhammad Yusuf. Shoirimiz. Endi to'g'ri o'g'illari bo'lgan, bitta o'g'illari bo'lgan, o'tib qolgan. Shuning uchun shuni nazarda tutgan bo'lsalar kerak bu odam. Endi biz nima deydi, shoir emasmiz. To'g'ri. Endi shu so'ziga shoir javob beradi. Biz ijrochimiz. Albatta, albatta kimgadir tosh otish emas maqsad. Endi albatta shunaqa gaplar ham bo'lganki, payg'ambarimizga tosh otgansiz. Astag'firulloh, astag'firulloh, hech qachon biz unaqa zotga biz hech qachon tosh otmaganmiz. Albatta maqsad bu yerda maqsad. O'sha o'g'li yo'q oilalarni ko'nglini ko'tarib o'g'li yo'q oilalarni boshida siylash. Ana undan keyin nechta men o'zim guvoh bo'lganman. Shu qo'shiqni eshitib, menga muxlis bo'lib tanimayman. Kelib tanishadi men bilan, taklif qiladi to'y bo'ylariga. Lekin o'shandan keyin duo qilib, hali Xudodan tilangandan keyin juda ham ko'p oilalarda o'g'il tug'ilgan. Masalan, 3 ta qizdan keyin yana bitta o'g'il, 4-chi o'g'il yoki 5 ta qizdan keyin 6-chi o'g'il bo'lib, yana qandaydir bir savob ish bu deb hisoblayman men. Lekin ana shu qo'shiqni ijro qilganingizda ko'plab muxlislaringiz Akmal Sadaxonovdan haqiqatan ham o'g'li yo'q ekan, faqat qizlari bor ekan degan gap-so'zlar ham bo'lgan, lekin aslida unday emas, bilishim. Ha, aslida bitta qizim bor, qolgani hammasi o'g'il. Albatta, bu teskarisi, lekin to'ylarda ham ko'p joylarga borsak shunaqa deb o'ylashardi. Bir mana bolalar guvoh, uzoq joyga bir to'yga borganmiz, qish sovuq payti. Ha, muzlab qoldi edi. Endi ko'karib ketdi hamma, to'g'ri, buni ism olinglarida, pechkasi bor, gaz yo'q u joylarda. Pechkasi bor xonaga olib kirishdi. Juda katta xona ekan, mana shunda qator o'tiribmiz, hamma mana shu bolalar bor. Endi bir piyola qaynoq choy ichsak, shu eshik ochildida bir yoshi ulug' oqsoqol, "Ke bolam, ke" deb kichkina bir nevarasi yetalab, "O, to'rida o'tirgan tog'ingni ko'ryapsanmi, o'ylaylik. Shuni duo qilgin, och qo'lingni hamma." Endi uni hamma qo'lini ochdi. "Xafa bo'lma bolam, hammasi seniki qiz ekan, o'g'lini ham beradi. Sani duoing tezroq yetib boradi" deb nevarasiga, "Och sani ham qo'lingni" deb duo qilib, "Xafa bo'lma, ilohim Allah o'g'il bersin senga" deyishgan. Biz "Xo'p, rahmat, rahmat" deb demay qo'yganmiz, lekin kulgan hamma. Albatta. Asli o'shanda 5 ta o'g'lim bor edi, hali qizim yo'q edi lekin. Undan keyin o'shandan keyin duodagi 6-chisi qiz bo'lgan. Shuning uchun ko'pchilik sog'ingan, ko'pchilikka manzur kelgan o'sha qiz yo'q uyda taronangizni. Albatta, bu ijtimoiy tarmoqlardan sizni kuzatayotgan muxlislaringizni taklifi qaysidir ma'noda talabi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, muxlislar talabi san'atkorlar uchun doim qonun bo'lgan. Muxlislarning talabi biz uchun qonun. Demak, ijro qilamiz. Biz ham eshitamiz. Albatta, albatta. Marhamat. Umr daryo toliga kim kafildir? Qizning borar yeri bo'lak sohildir. Hayot bu tole, toliga kim kafildir? Ey qizning borar yeri bo'lak sohildir.
derdiga yetmeganlar g'ofildir. Qay o'g'ildan ayting kamdir qizingiz. Qiz derdiga yetmeganlar g'ofildir. Qay o'g'ildan ayting kamdir qizingiz. Söz
sözingiz Hay oğuldan ayting kamdur kızingiz Hay oğuldan ayting kamdur kızingiz Hay oğuldan ayting kamdur kızingiz İlahım bahtli bolsun, ne işte bolsa ham, kızlarınız. Selamın boleler. Kimler çün yaman, ben senin yaşınmen. Nişana güne bitken, otlu nakşinmen. Kimler çün yaman, ben senin yaşınmen. Nişana güne bitken, otlu nakşinmen. Tanıştırış yadımdan kurtarılıp kaptım bana. Dairanı nedir? Çerçemesten çalıyken. Ya kur. Kim? Bana şey gibi. Hüsnüden abi. Hüsnüden. Ha yaş. Yaş. Kuruşge karımasın bana. Bak bak. Aga canlı bu mekanı terlemezsin. Doğru mu? Canlı su çıkarar kendi bu mekanı. Muhurdun. Bana tabla. Bana orun bu ülkemiz. O'rningiz yo'qolmasin O'rinboy aka. Ajoyib o'tkazsan, kelgan bu yigitlarga. Ha, biz tanishib qoldik endi. Shogirdlardan o'zimiz yoshligidan birga o'rgatib katta qilganmiz. Mansurjon mana. Udarnikda. Mansur aka yaxshi tanimiz akamiz. Rustamjon mana gitarada. Adashmasam doimo siz bilan birga Rustam akami. Bular bu yigitlar shu yoshligimizdan birga mana shu ijodni boshlaganimizda 1989-yili, 1989-yili mana shu Rustamjon mani yonimda hozirgacha mendan birga. Bu kishi mani katta farzandim, Akbarjon. Ye, demak, farzandingiz? Akmal Sadaxonovni sizdan borayotgan davomchilar ham bor ekan. Birinchi farzandim. O'zingiz ham sozanda bo'lib boshlagansiz, demak, qo'shiq ham ijro etib turasizmi orada? Eshitib ko'ramizmi?
Ya aytaveradi. Qani mana Farhodjon, keyingi klavishda. Jasurbek nayda. Sağ olun. Kamina, Kamaljon. Arabning o'g'illari. Bosh rolda. Assalomu alaykum. Alaykum. Kirishga majbur bo'ldim. Men shu 1 daqiqa shu 2 og'iz savolim bor edi, shuni beraman. Kim qo'ydi? Uzr olaman. Operatorlar nima? Ruxsat bersalar aka yigitlar. Maylimi, iloji bormi? Tinchlikmi o'zin? Muxlisman. Shunga 2 og'iz savolim bor edi, maylimi? Ruxsat beringlar endi, mayli. Mayli, mayli. Mayli, nima birorta yugurib kirgan. Yo'q, qo'rqitib yuborgan odam lekin bor. Shuncha muxlis chetdan sizni kuzatib turibmiz, bir qo'lingizni ham ko'tarib qo'yasiz. Qo'lingizni ko'tarib. Xo'p bo'ladi, mana muxlislar. Ye, sog' bo'linglar, sog' bo'linglar. Bor bo'linglar. Rahmat, rahmat. Bilasizmi? Men yoshligimdan siz san'atingizni ishqib olganman. Rahmat, ko'jon. Qanchadan beri sizni tinglaymiz, oilamizni yaxshi ko'ramiz. Shu usta sizga 2 og'iz bir savolim bor edi. Xo'p, xo'p, xo'p. Har bir san'atkor qo'shiq yaratayotganda qandaydir o'zidan ilhomlanib ijro etadi, to'g'rimi? To'g'ri. Ha shu savolim quyidagicha. Savolni qarang. Mani ham telefonimga hali noma'lum raqamlar juda ko'p telefon qiladi-da. Qo'ng'iroqlar bo'ladi. Bir qo'shig'ingiz bor. Alo, alo, kim ekan degan, to'g'rimi? Bor, bor, bor. Hamma qo'shig'ingiz bilaman-da. Mana shu kimligini bildingizmi o'sha odamni? Yo'q, yo'q, yo'q. Topmaysiz. Menga telefon qilib, nafas eshitilib turgandi, lekin u o'tib ketdi, endi bo'ldi. Kimligini bilmayman. Kimligini bilganingiz. Keyin yana bitta savolim. Siz qilmaganmisiz, hamma yoq qiz qulib urar ekan. Zarra alo, alo. Gudoy tasham qo'yib qo'yolmaganmisiz? Familiyam Suxmayevda. Rosa suxmas ekan siz. O'zingizga telefon qilganmi? Ha, mana dedim, yana bolangiz sezib qolishdi. Yana bitta savolim bor. Bir qo'shig'ingiz bor, sizni xalqqa tanitgan. Qiz yo'q uyda jambil rayhon o'smaydi degan. To'g'rimi? To'g'ri. Sizlarga do'stlar. Uyda 4 kishi biz va hamma ko'karib yotibdi. 4 kishi nima, o'g'ilmi? O'rta o'g'il. Qiz yo'q, lekin jambil rayhoni ko'karib yotibdi. Bu nimaga? Ko'zingizdagi ko'karib yotibdi. Ya, ijodingizga omad. Sog' bo'linglar. Oilaga salom. Deb qarab turinglar endi. Albatta, muxlislar. Bilasizmi nimani eslatdi? Hali kinolarda har xil voqealar bo'ladi-ku. Hali kinoni eslatdi. Men boshlayman, siz topasiz qaysi kinodan degan. Siz topasiz. Ham qiyin edi shekilli akbar aka. O'zi bugun almashib qolsak edi. Endi sizning ishlaringiz. Biz yoshingizni hurmat qilib turuvdik mana ustoz san'atga. Endi boshlamasak bo'lmaydi. Ha, ramon. Shastya vdru. Tishine. Topdim. Pastuchala u dveri. Topdingiz? Ivan Vasilyevich o'z kasbini o'zgartirdi. O'z kasbini o'zgartirdi. Akmalxon Sabixonov o'z taronalarini o'zgartirdi. O'z ishini o'zgartirdi. Mo'ylovini olib tashladi. Shasiy vdrug. Birgalikda ijro etdikchi, mayli hammamiz. Mayli. O! Pastuchala u dveri. Neujeli ty ko mne veryu i ne veryu. Padal sneg. Был рассвет, осень моросила столько лет, где тебя носила? Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. И не жди ответа. Без тебя как жилось мне на свете этом? Тот, кто ждет, все снесет, как бы жизнь ни била. Лишь бы все не напрасно было. Вдруг
Akmal aka hozir ayollar bilan baloga qolaman ijtimoiy tarmoqlarda o'zimiz kelyapti. Mana o'zim uylanganim yo'q, uylana olmayam qolmay uladi. Evlarni aytmasdan turib. Nima taklif berilyapti-da? Sizning bir qo'shig'ingiz bor. O'zingiz sezayotgandirsiz qaysini aytmoqchi bo'layotganimni. O'sha ko'pchilik tanigan va bizni ayollarimizga manzur kelgan tarona bu xonadonim bekasi degan qo'shiqda hozir so'rashyapti muxlislar. Menimcha ular turmush o'rtoqlariga mana shunaqa ko'rib, adasi shunaqa qo'shiqlar bor degan ma'noda so'rashyapti shekilli. Albatta Akmal Sadixonovni tasavvur qilganda ana shu qo'shiq ham muxlislarni ko'z o'ngida qaldanana. Keling bir eshitaylik muxlislar. Talablarga binoan demak, xonadonim bekasi, yuragimning egasi, tilagim shudur jonim, yuzga kirgin iloyim. Qani bo'lsa imkonim, oyni olib bergani, toj mahallar qurardim, senga sovg'a qilgani. Akmal aka, Akmal aka, to'xtat, bir ish qilib rostdan kinoyimga atalganmi shu qo'shiq yo hammaga qiziq shoir shoir she'ri shoir o'zini ayoliga atab yozgan. Men o'zim ham ayolimga atab aytganman. Yuragimning egasi tilagim shudur jonim yuzga kirgin iloyim xonadonim bekasi qani bo'lsa imkonim oyni olib bergani toj mahallar qurardim senga sovg'a qilgani bekalari. Ey rahmat.
hozir mana shu qo'shiqlaringizni eshitib turib bir narsa xayoliga kelyapti-da, siz o'zi hayotda qizg'onchiq odammisiz? Albatta. Ha? Biniladi-da. Nimaga shu savolni berayotganimni bir o'ylab ko'rmadingizmi? Ha, aytingchi. Bu savolni berishimga sabab mana hozir go'zal taronalar ijro qilyapsiz. Uzoq vaqtdan beri siz ham ustoz san'atkorsiz. Lekin hiç ko'rmaymiz birorta bir tadbirda yoki to'y qashamlarda Akmal Sadaxonovni shogirdlarini yoki sizni nolalaringizga o'xshagan birorta qo'shiq ijro etuvchi xonandalarni hech ko'rmaymiz-da. Nima shogirdlaringiz yo'qmi? Shogirdlar ko'p. Faqat biz endi juda ko'p o'qiganmiz-da. San'at sohasida mana 5 yil musiqa maktabida o'qigan bo'lsam, 4 yil san'at bilim yurtida o'qigan bo'lsam, o'sha paytda 5 yil institut o'qigan bo'lsam, men ancha chuqur kirib ketgan ekanman. Demoqchimanki, mening yo'lim ancha murakkabroq ekan boshqalarga yo'lidan ko'ra. Shogirdlarim ko'p. Kelib sizlarda televideniyalaringda ham qancha chiqib ketishgan-ku. Qanaqa murakkablik haqida? Yo'q, ijrolari qiyin. Mana shogirdlar mana o'tirishdi bor, mana hozir ham kelishgan. Mana Rishton deysizmi, boshqa Surxondaryoda bor shogirdlar, mana Andijonda bor. Uni endi nom-manom men sanasam, bittasini aytsam bittasi qolib ketadi. Ular endi mani qo'shilib ba'zi shogirdlarim borki, men bilan ovozini farqlay olmaysiz. Mani o'zim bir ustozimga bir onadigan qo'shiqda aytganimda olib borsa shogirdim aytib olib boribdi-da, kim bu desa tushunmaganda, ha, men deb o'ylagan. U shogirdim aytgan bo'lgan. O'xshaydigan, demak, ular o'xshaydigan shogirdlarim bor. Mana Rishtonda ham bir Akmaljon degan yigit bor. Yemin o'sha bizning qo'shiqlarni ijro etadi. O'xshab aytadi. Endi Xudoga shukr bor. Nima uchun ular yo ustoziga o'xshab oxirgi paytda mana sizlar dangasa bo'lib qolgansiz. Telegramlarda kam ko'rinib qoldingiz. Ular ham shu xislatingizni ham qo'shib olganmiz. Ha, balkim shu xislatni olgandir. Nima deydi? Baribir hali televideniyaga chiqib ijod qilish uchun aytdim-a, baribir iqtisodiy tomoniga tayanlanadi. İqtisodiy tomoni bo'lsa ijod yuraveradi. Har doim ham shunaqa bo'ladi deb o'ylaysiz. Nima deb o'ylaysiz? İqtisodiy tomoni. Yo'q, men unaqa deb o'ylamayman. Chunki men har gal mana shunaqa moliyaviy tarafini o'ylaydigan ijodkorlarga qarshi chiqaman. Chunki mana o'zingiz ham to'y hashamlarda yurasiz, boshqa qilasiz. San'atkorni ko'taradigan xalq deb o'ylayman men, demak, iqtisodiy tarafga ham agar o'zini qo'shig'ini mahorat bilan ijro eta olsa, moddiy mablag' ham o'z-o'zidan shakllanadi, to'y hashamlariga aytiladi. To'g'ri, u ham o'sha, u ham kimga qanaqada, kim qaysi biriga Xudo omad beradi. Masalan, bir olib kelib qo'lingizda bir 10 ta olmani tashib yuboring, qaysi biri birinchi tushadi, qaysi biri keyin tushadi. Shunga o'xshab Alloh ham hammaga har xil rizq beradi, kimgadir ko'proq, kimgadir kamroq. Endi bahol qudrat, agar mani shogirdlarim chiqib ijod qilsa, men undan-da xursand bo'laman. Ijod qilishadi, ular misol sizlardan ham ko'p ketgan efirlarda qo'shiqlari, bilasizlar uni kimligini. Mana internet tarmoqlaridan mana qo'yishadi, mana ommaviy axborot tarmoqlaridan. Lekin baribir to'g'ri aytasiz, o'ziga bog'liq hammani. O'ziga bog'liq. Hozir Akmal aka mana ko'ryapmiz. O'zingizning repertuaringizdagi qo'shiqlarni juda ham mahorat bilan ijro etyapsiz. Hayrat bir maqtar ekansiz mana. Ustozlar ham qo'shiqlaridan ham ustozlarning qo'shiqlari. To'y hashamlardan ham baribir so'rashadi. Endi hozir mana to'yga aylanib ketdi deyapsiz. Biz ham endi halalashdim, halalashdim. Yo, o'zi hayotda ham bir ustoz san'atkorlar qo'shig'idan ham aytaman, hashamlardan. Asosan kimni repertuarlardan? Men juda ko'p qo'shiq, kimni qo'shig'i so'rasa shuni aytaman. Mana Sherali Jo'rayevda qo'shig'ini aytmaydigan san'atkor yo'q bo'lsa kerak, baribir hammamiz aytib qotda bo'lganmiz. Ortiq Otajonov qo'shiqlarini ham masalan aytamiz. Muhriddin Xoliqov qo'shiqlarini aytardik, hozir ham aytamiz. Yana kim? Juda ko'p, kim so'rasa, o'zimizni xalq qo'shiqlari, masalan, munojot, tanovor, maqomlar, masalan, shitobaylar. Katta ashulalarni ham, demak, Akmal Sadaxonovga o'zi maqomlar boshladik, oldin to'yga borib, 1-2-3 ta 4 ta maqom aytib turib, keyin bir nasihat qo'shiqlar aytib turib, keyin ulanib ketardi. Masalan, Tavakkal Qodirov qo'shiqlarini aytamiz hozirgacha. Tavakkal Qodirov to'ylarda, o'ylasam shudir. Qaysi qo'shiqlarni ijro etasiz mana shu ustoz san'atkor? Aytib beraymi? Ishqingda zorim ketay. Thank you.
hasrat toda. Akmal aka, ijodingizga biz bu yerda turib juda ham ta'm beryapmiz. Qolaversa muxlislaringiz ham sir emas, o'ylashimiz mumkin, mazza qilib sizning ijrolaringizdan bahramand bo'lishdi. Bizni ko'rsatuvimizni shunisi ham qiziqki, hammasi jonli, ochiq osmon ostidagi sahnamizda mana shunday olib boramiz. Albatta bu ham qaysir ma'noda muxlislarimizga bir manzur bo'lishi uchun mana shunday ko'rsatuvga qo'l urganmiz. Ko'rsatuv borasida qanday fikrdasiz endi mana aytadigan bo'lsak? Men avvalambor o'zim mazza qilyapman. Odam o'zi mazza qilsa, keyin tomoshabinlar tomoshabin nimadir bera oladi. Qolaversa orada siz aytmoqchi ancha vaqt o'tdi. Shu davrda juda ham fonogramma avj olib shunaqa ham o'tib ketgandiki mana shunaqa kunlar mana kelganiga men xursandmanki, mana jonli ijroni kunlarni nazarda tutyapman. Chunki shu qaytib kelarkan-ku mana, Xudoga shukurda. Oldin yoshligimizda faqat jonli ijro bo'lardi, to'ylarda ham, konsertlarda ham. Bu bitta konsertni o'tkazish uchun qancha tayyorgarlik ko'rilardi. Albatta, sozandalar, sozandalar ishlanardi. Endi ular yo'qolib ketib, fonogramma oldin 10 niga 8 di, 8 10 niga 11 di, farqi yo'q. Lekin mana hozir xalqimiz zamiyatlab olgan 608 ni qo'yib yuborsa, shoq chiqadi deydi. Mana shu tufayli mana hozir biz jonli ijro bo'lyapti. Biz sog'inganmiz, muxlislar ham sog'inganligini ko'rib turibmiz. Qancha mana ijtimoiy tarmoqlardan savollar, iltimoslar, rahmatlar aytilyapti. Menimcha hammasi joy-joyida. Aynan shunaqa bo'lishi kerak edi. Albatta, hozir sizga qo'yib bersa bemalol tongga qadar ham ijro qilish mahoratiga egasiz. Ovoz to'lari ham hatto o'zgarmadi bir necha soatlar davomida jonli tarzda qo'shiq kuylaganingizga qaramasdan. Lekin ming afsuski bizda vaqt oliy hakam vaqt chegaralangan. Shuning uchun ham hozir muxlislarimiz bilan xayrlashib olsak-da, albatta bu ham bir sharti bilan, shundan so'ng ham bir go'zal tarona bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlasak. Avvalambor Ruxsor teleradio kompaniyasini rahbariyati va ijodkorlariga mana shu ansamblimiz nomidan, tun san'atkorlari nomidan, o'zimni nomidan tashakkurlarimni bildiramanki, fotokon rahmat sizlarga, bizni taklif qilganlaringizga. Qolaversa muxlislarimiz nima deydi haligi megabaytlarni ayamasdan tomosha qilishyapti. Butun dunyo bo'yicha tomosha qilishyapti. Mana xudo xolisa efir orqali yana tomosha qilishadi. Muxlislarimiz bizga e'tibor qilganligi uchun vaqtlarini ayamasdan bizni qo'shiqlarimizni eshitganliklari uchun kattakon rahmat aytaman, tashakkurlar aytaman. Qolaversa mana shu yurtimizga tinchlik tilayman. Yurtboshimizni umri uzoq bo'lsin. Butun rahbarlarimiz sog' bo'lsin. Kelayotgan mana shunaqa narsalar kelmasin ilohim. Mana shu har xil bunaqa kasalliklar deyilyapti, boshqa deyapti. Allohni o'zi asrasin har birimizni. Hech qachon hech kim kasal bo'lmasin. To'ylar yana bo'lsin hammani xonadonida. Yurtimiz tinch bo'lsin. Bizni osmonimiz musaffo, farzandlarimiz baxtli hayot kechirishini Xudodan tilab qolamiz. Shuning uchun hammalaringizga rahmat. Omon bo'linglar, san'atkorlar hamisha sizlar uchun xizmatda. Muxlislarimizga ham rahmat. Ijodkorlarga, biz bilan mehnat qilgan san'atkor ukalarimizga, do'stlarimizga teleoperatorlar, bunaqa ijtimoiy tarmoqda yordam qilayotgan ukalarimiz, hammalaringizga tashakkurlarimiz. Rahmat deymiz. Siz ham bizni ko'rsatuvimizga yo'q demasdan tashrif buyurganingiz uchun jamoangizga ham o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bir necha soatlar davomida o'z mahoratlaringizni namoyish etdingiz. Rahmat deymiz. Aziz teletomoshabinlar, siz chidaganga chiqargan ko'rsatuv orqali Akmal Sadixonov jonli ijrolaridan bahramand bo'ldingiz. Kelasi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha azizlar, joningiz sog' bo'lsin. Demak, ochiq osmon ostidagi chidaganga chiqargan teleloyihasi mana shu pallada o'z yakuniga yetadi va biz go'zal tarona bilan bugungi teleloyihamizni mana shu yerda yakunlaymiz. Ko'rishguncha. O'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar. Rahmat.
ananas.